Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun yana bir mijozimizga Xunji mototsiklini dastlabki qilib yetkazdirib berdik. 2 tonnalik 250 kubalik motor, 1.40 220lik kuzov. O'sha kredit asosida oldi. Kreditga olish uchun yashab turgan mahallada hokim yordamchisi bor. O'shanga borib ariza topshirasizlar. Narxi 39 million so'm. Tenti bilan qilib berdik. Dastlabki qilib yetkazdirib berdik. Dastlabkalarimiz bepul O'zbekiston bo'ylab. Zakazlarni qabul qilamiz. Manzilimiz Jizzax viloyati Allaroq tumanida joylashgan. Ana ko'rinish holati. Motor qismiga 2000 km garantiya beramiz. Nasıl ko'rinish holatlari? Damkrat, kulech, kaska, magnitofon, zapas bo'lon qo'shib beramiz ularga. Hozir egasiga topshiramiz xudo xolosa. Kimga qanaqa mototsikl kerak bo'lsa, mototsiklga qiziqqan akalarimiz bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 12 viloyatda ham do'konlarimiz bor, dastlabki qilib yetkazib beramiz. Tushunmagan joylar bo'lsa, telefon orqali tushuntiramiz hammasini. Yo'lovchilari. Avarinkalariga, nima, povorochkalariga qarang aka. Tekshirib oling. Yonayaptimi? Nima, avarinkalari, hammasi yonib turibdi. Qaran aka, mana. Paraları let aka. Tushunmagan joylar bo'lsa, telefon orqali tushuntiramiz hammasini. Nomerlarimizni ekran ostiga qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana syomka qilib turing, men bu yoqqa bu akamni o'zi kameraga olib tursin, sizga tushuntiraman. Kameraga olib turing. Kameraga olib turing, men tushuntiraman. Aha. Mana bu bir oldiga, bir oldiga boshlab ko'rindi. Oldiga yuradi. Mana bu to'rtta spor orqaga ketadi. Beshta spor. Keyin mana bu oldiga ketdi. Orqaga ketsa, orqaga ovoz beradi. Orqaga yuradi. Ha? Haydab kelsin bularni. Bitta dastlabkada. Ha? Bo'pti, o'tkazib. Tekin, ha? Dastlabka.